Assalomu alaykum chorva qo'zlari, bu qo'sh qo'zlari. Mana bugun 2-iyun haftaning yakshanba dam olish kuni biz sizlarga Namangan viloyati Mingbuloq tumani Terak qishlog'idan mana haqiqiy teraklar makoni desagan bo'ladi. Juda ko'p terak ekilar ekan, shuni hisobiga terak bo'lsa kerak. Abrorjon ukamizni Assalomu alaykum. Oldiga keldik Abrorjon, keng ko'rishib qo'yaylik 2-chi marta. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. O'zi bloger ukamiz. YouTube'da kanali var. Qirg'izistonga o'zi o'tib, mollarni olib keladi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, lekin yo'q, bo'lishi mumkin emas deb o'tgan safar ham ko'p gap so'z bo'lgan edi. Qirg'izistondan olib kelgan. O'zimiz olib o'tamiz. Haliga olib o'tadiganlar ham bo'lsa, aloqaga chiqishaveradi. Bemalol haliga olib beraveramiz. Xo'sh, bo'lmasa bugungi narxlarni ko'p cho'zmaymiz deb dangal-dangal indollasib o'tamiz. Metrda oling. Yosh oyliklar qanaqa? 4 ta yemga tashsa bo'ladigan. Yosh oylik aka, yemga tayyorlari bor. Kichikroq variantidan. 4 ta 5 tasi yemga tayyor. Bo'yin endi o'lchab ko'rsangiz, mana so'zni sifati bilan qilib o'lchab ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana oshga tuyoq oldirasiz. Tuyoqqa qo'yildi. Qo'ldan yemi. 1 10. Endi 4 ta 3 tasi 1 10. 4 tasi 1 10. 4 ta deb, mana ham shunaqa 1 10. Mana siz sal novcharoq, mana sal pastroq. Mana ikkalasini o'lchab qo'yingchi. Bro 7. Bro 7. Bunisi bro. Bro 2 ekan. 1 metrga olishaveradi buni. Buni 2 ta sotilgan ekan. Bular 8 tada 2 ta sotildi aka. 14 million 800 mingga ham qishloqlarga sotildi. Mana shu 2 tasi 14 million? Ha, 14 million 800 mingga jupiga sotildi. O'lchab qo'ying. Mana. 14 800 ga mana. Ham qishloqlarga sotildi. Qo'ldan. Bro 8 8 8. Bo'ldi, bro 8. Mana shu 2 tasi 14 800 ga bo'libdi. Nech puldan bo'ldi endi? Endi taxminan endi haliga jupiga sotildi-da narxi endi o'zar chiqarib olishaveradi. Ha, bo'ldi, jupiga sotildi. Xo'p, yedi ish sog'liqlariga. Aka, bular kecha kuni yetdi, men yetib keldi. Endi o'zimiz bir qator sinov oldik. Somon deyishyapti, teri deyishyapti, suvlarni ichyapti, hamma yo'q zo'r. Yana bir hafta sinab olishaveradi. Dastavkasini qilib beraman. Dastavkasi vodiy bo'ylab bepul, bitta olsa ham qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda qilib beramiz. Narxni ayting endi, nech puldan aytasiz? Narxda tortishmaydigan qilib yopishdi. Hammasiga birinchi hamasiga optimga qo'yayin-a. Nech bo'ldi? 6 tada hozir. Ha, bayda 1 2 3 4 5 6 ta. 6 taga aka 8,5 ni o'tib beramiz. 9 ham emas, 87 ham emas. 8,5 milliondan o'tib ham beramiz. O'tib beriladi. O'tib beramiz. Mana o'zi 4 tasi yemga tayyor. Bo'ldi. Akalar shoshilib telefon qiladigan variantlardan ekan. 8 million 500 dan 4 tasi ona. Yeching mashina, yeching. 4 tasi emas, 6 tasiga, hammasiga. Ha, 6 tasiga. Yo, 4 tasi yemga tayyor ekan deyapman. Uni o'rtadagini yeching, ikkinchidagini. Bo'ldi. Ammo narxi zo'r aytdi. Gap yo'q. Optimga oladigan akalar bo'lsa, tezda tavsiya qilib ketamiz. Aloqaga chiqishaveradi. Yana o'tib beramiz, aytilgan narx muhim. Endi uni ikkalasi ham bor, kichkinalari. Hozir kichkinalari, kattalari narxini alohida bilamiz, nech pullar. Hop, Qirg'izistonni qayerdan keldi bu qola? Aka, bular Jalolobodniki, biz Jalolobodddan olamiz doimo. Boshqa viloyatlarga endi o'tgani o'zimiz mashina yo'q, tanish bor, o'sha yerdan olib berishadi. Oshnamiz bor. Jalolobod. Oshnamizga ham rahmat aytib qo'yamiz, shunchalik mollarni yetkazib beryapti. O'sha yerdan olib berishadi bizga bularni. Jalolobodni bu qola. Ha, hammasi Jalolobodddan keladi. Masalan, to'lovga keladigan. Mana o'zi to'lovga keldi. Ha, to'lovga keladigan joyi bo'libdi-da. Bo'ldi. Yuvashligi hamma yo'q zo'r. Ani. Hop, alohidaga ayting endi narxni. Kattasi nech pul, kichinasi nech pul? Baribir. Ha, bayda. Qolardi, katta kichigi bor, ko'rinib turibdi. 4 ta kattasi bor-a, 4 tasiga aka. Endi qimmatroq kelgan, narxi lekin bozordan arzon. 9 million 200 mingdan qo'yamiz to'ralasiga. Voy, 700 ming farq qilaman optimga. Qanchadan berayin? Sal kelishtiring-da, u men sizni maqtiyot qilaman, o'zi birinchi qo'l olib keladi. A, bo'pti 9 milliondan to'rlasiga qo'yaveraylik. Endi ozgina kamini qilib beraman. Endi qirg'iz mollaridan o'zingiz bilasiz, ko'p foyda qolmaydi. Ozgina ozginadan qoladi, lekin o'shasi bizga barakali, shirin bo'ladi aka. 9 dan to'rtalasiga. 9 dan to'rlasiga. Buni kichkinasichi. Bu kichkinasini aka 7 ga o'tib beramiz. Ikkalasini hammi? 7 ham emas, 6 million 800 mingga o'tib beramiz. Buni kichkinasini. Kichkinani o'ziga. Bunisichi. Bunga aka 8 ga o'tib beramiz. Jupiga 15 ga o'tib beramiz, ko'raylik.
İkalası 15 ke. Ha, 8 17, 14 8. Ukamiz o'zi ham blogger bo'lgan uchun ko'p tortishadigan qilmayapti. Tars, tars, tars. Haligi bo'ladigan joyini. Shunday. Aytib qo'ya qolamiz. Aytib qo'ya qolamiz. Uni ham mana 14 ming 8 mingga sotdim. Bitta katta, bitta eng kichkinasi edi. 14 8. Buni 15 ga o'tib berasizmi? Buni ham 14 8 ga o'tib beramiz buni. 14. Endi mana ozgina kichkinaroq, bu ham ana undan ozgina kichkinaroq. Yo, bu ya tengmi? Undan bu katta ekan, anu, Abrorjon. Ha, shunaqa. Sal, buni yekalasin, kelishtiring jupiga. Jupiga aka. Mana shu yekalasin, kelishtiring. Voliy bo'ylab dastavka asa bilan. Endi qanchaga bersam bo'ladi? Telefon qilishaversam 14 8 ga o'tib beraman-da. 14 8 ga o'tib beraman. Ha, o'tib beraman. Xo'p, akalar aytilgan narxlar muhim emas. Eng asosisi savdo qilib, tortishib, talashib olinaverib. Bemalol oldik. Bizning vazifamiz shu yerda mol borligini ko'rsatib berish. Oppato. Bizga like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasiz, bo'ldi. Qolganini mana shu Abrorjon ukamiz xohlasangiz 7.5 dan oling, xohlasangiz 8 dan oling. Buyog'i kelishuvga bog'liq. Bizni qadrdonlar iliq fikrlarni yozib qo'yinglar, bo'ldi. Kommentariyaga maladisiz yozib, arzon xudo xolos. Savdo qilib talashib olaverasiz. Bitta like, bitta kommentariya ko'rganingizga shunday qoldirib keting, hech yo'q, bitta plus qoldirib ketsangiz ham biz xursand bo'lamiz. Biz yana mana shu olib keladigan akalarni oldiga borib izlanishda davom etamiz. Nomerda ayting. Nomerimiz aka 97lik 052 0181, 95lik 939 0181. 97lik nomerda Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor, aloqaga chiqishaveradi. Bo'ldi, birinchiga qo'yib qo'yamiz o'sha nomeringizni. Ha, musofirlar ham bemalol aloqaga chiqishaversin, musofir akalarimizga kattadan katta chegirmalarni qilib beramiz, xudo xolos. Sirayla qilib. Gap yo'q. Aloqaga chiqishaveradi aka. Asosan qaysi kunlar kelyapti mana? Bo'ldi, narx-navo bilib bo'ldi. Asosan o'zingiz bilan suhbatlashaylik. Payshanba va juma kunlari yetib keladi-da. Sizga katta partiyalar. Endi buni kelib videoga chiqarib yuborsa bo'lmaydi. Birinchi o'rinda sinab olish kerak. Bir sutka mana sinaldi. Yedi ichisini. Ha, yerishdan sinab mana o'zimizga ravo ko'rib, keyin obunachilarimizga ham ravo ko'ryapmiz aka. Yo'q, bular ishonchlar emas. Tumshuqlardan ham men bir ko'rsatib qo'ying, ol tarafidan nega ko'rsatmayapsan deganlarga. Mana. Lekin Qirg'iziston deganimni Qirg'izistonda ham nechta viloyati bo'lsa, hamma joyda har xil parodi. Oddiy mana o'zimizda vodiyda bo'lganini ham Farg'onaning mollari, boshqacha Namanganning mollari boshqacha. Bizda Farg'ona bozorlariga borsangiz qora olalar ko'pda. Ha. Shvetni ko'rsa hamma u qana mol kelib qoldi deydi. Ha, endi odamlar o'rganib ketdi-yu, oldin shunday edi. Endi Namanganda bozorlarida ola ko'rsa hamma Namanganda boshqa deydi. Bu yerda shvet, Andijon, Namangan shvetga moslashtirilgan. Hop. 8 million 500 da indollarsi o'tib beramiz. 8 million 500 mingdan o'tib beramiz. Buni ichida mana shu mana 6 ta ko'rib turibdi, mana 4 ta. Lekin optimga olgan odam bor-ku. Xudo xolasa yutadi. Endi vayda hozir bitta mana bu kichkina bor xolos, bu ham lekin sifatli real. Tezda akalarga to'la. Ha, birpasda yetib oladi, xudo xolasa boqishib rahmatini aytishaveradi. Amaki oldimi? Amaki, mana shu amaki olishdi mana. Amaki, xursandmisiz? Zo'rmi? Bozorni ko'rib oldingizmi? Ha. Yo, aldashdimi sizni? Oldishqa yo'q. Aylanib ko'rib oldingizmi axir? Bozordan arzonmi, qimmatmi? Xolos ayting. Arzon. Arzona? Endi mol olgan odam babi ko'rib oladi, hech to'g'ridan to'g'ri kelib yo'q, men aytdim mol turibdi ekan. Ke, buncha bering demaydi-da, hamma aylanib ko'radi, hammani ko'zi ochiq. Bilga ko'rib aylanib. Bida bu yoqadigani bo'lmay. Ha, shuning uchun hali aytadik, ko'zni oldidagi narsani hech kim ko'rmaydi-da, hamma o deb uzoqlarga qidirib yuraveradi, lekin mana ko'zda oldida. Barakasini bersin. Zo'r. Omadini bersin. Siz mana shu moldan baraka toping, bo'lar, sizni pulingizdan baraka topsin. Bizda obunachilar ham mana shu mollarni olib boqsin, baraka topishsin. Abrorjonni bitta duo qilib qo'ysa, Abrorjon. Duo qo'ysa, kommentariyaga hech bo'lmasa, endi otangga rahmat deb yozib qo'ysa bo'ladi aka. Xudo xolosa. Abrorjon, xudo xolosa, keyingi safar 10 ta, 12 ta sekin-sekin ko'payib, mana shu katta firmalar tashkillashtiravering. Biz shuni tilakdoshimiz. Endi ozgina chekinish qilib turamiz, nimaki akamizni to'yi bo'lyapti, uylantiryapmiz. Ayya. Remontlarni ham bir ko'rsatib qo'ying, remont qilyapmiz. Mana, mana bo'ldi, bo'ldi. Endi to'y iyunga 10-dan 10. To'yga kelamiz endi. Xudo xolosa to'yga kelaverasiz. Ha, inshaalloh. Xudo xolosa nasibsa to'ylarga ham kelamiz. Ozgina chekinish qilib turamiz endi shu partiyadan keyin. Bo'ldi, bo'ldi.
olishaveradi. Tilla boshga aytib qo'yaylik oxirida. Avvali tilla boshga aytdik. 9 milliondan aytdik. Yo, tilla boshga 9 million emas, hammasini 4 tasini olganga 9 milliondan ha. Tilla boshga aka 9.5 dan kamini qilib beramiz. Yo, unda qilmanginda. 9 dan qilib beravering, bo'ldi. 9 dan sal endi qarangchi molni. Yo, endi sizni shuncha maqtadik bo'ldi. 9 dan bo'ldi, ketdi. Abrojon. 9 dan. Ha, bo'pti, tilla boshga o'ra. Ha, u 9.5 deb odamni. Endi boshda aytib qo'ygan ekanmizmi endi, mayli. Abrojon, aytilgan siz otilgan. Albatta. Bo'ldi. 9 dan bo'ldi. To'rtalasi bir xil bo'lsa ham, tilla bo'lsangiz ham 9 dan. Optimga 8. Bu siz YouTube kanalingizga ham qo'yiladi, o'zimni YouTube kanalimga ham qo'yiladi-da. Endi hammasiga bir xil narx qo'yamiz, xudo xolasa. Obunachilar bemalol telefon qilishaversin. YouTube'da aytilgan narx hayotda ham bor narx bu. Kamini qilib beramiz, aloqaga chiqishaveradi. Gap yo'q. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Manzil lokatsiyalarini Telegramdagi Rahmat Jo's kanalga tashlab qo'yamiz. Adashmasdan topib kelish imkoniyati bor. Sağ olun.